Assalomu alaykum. Chempionlar. Yo, ular rasm golar. Assalomu alaykum. Qozog'iston Astana shahrida musobaqani o'tkazdik. Bugun Ifturlikdamiz, o'zbek do'stlarimiz Ifturlik bo'lgan O'zbekiston komandamiz ana. Omad. Aytamiz mana. Shumbola TV hammani bo'yin tayyorlab berasiz xudo xolasa bizga. Yaxshi bo'ladi. Allohim bularga mingini bergan, o'ylagan niyatlarga yetkizgan, birini ikki qilgan, nimaki niyatda kelganmiz shu niyatlarga yetkizib, uylarga sog'-salomat borib, shu qatori bizlarni ham sog'-salomat uylarimizga yetkizib, qoldirgan omonatlarimizni omonat qatorlarini nasib qilgan. Shu shogirdlarimizga hammasini Osiyo o'yinlarida, oldingi turgan musobaqalarda omadlarni berib, yuzlarini yorug' qilgan. Bolacha futbolchilarimizni, bolachasini baxtli sog'-salomat qilgan. Harakat qilib, bolacha qantroqlar ko'rib, yashashidan nasib qilib, keyingi ro'zdoylarga ham sog'-salomat qilib, birligimizga bo'lmasdan qayerda bo'lsak, har doim o'sha yillarda aka-uka deb yurishlarini Alloh o'zi nasib qilgan. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil akhirati hasanatan va qina azobannar. Xudo xolasi chempion bo'ldi ana. Hammaga salom. Ana xudoga shukr, bugun final bo'ldi. Finalda yutib chempion bo'ldik. Hammani ishonchini oqladik. Rahmat, sog' bo'linglar. Kutib qolinglar xudo xolasa keyingi bo'ylarimiz inshaalloh. Osiyo o'yinlari bor. Turnirlarda xudo xolasa yaxshilab tayyorgarlik qilib, ishonchlaringizni oqlaymiz inshaalloh. Hammaga kattakon rahmat, shu bolaga alohida rahmat.
alaykum. O'zbekistonlik muxlislarimiz mana Sankt-Peterburgdagi jangni ham tugatib oldik. Xudoga shukr, hammasi yaxshi bo'ldi. O'ylaganimizdek bo'ldi. Xudo xolasa endi ana Moskvadamiz. Xudo xolasa ertaga через London Amerikaga uchib ketamiz. Xudo xolasa duo qilib turinglar. Yaqinda ikkinchi jangim ham bo'lib o'tadi. O'sha jangga tayyorgarlik yaxshi bo'lyapti, xudo xolasa. Inshaalloh sizlarning yuzlaringizni yorug' qilaman. Xudo xolasa mana shun bola TV bilan yaxshi suhbat bo'ldi. Rahmat kattakon shuncha qo'llab-quvvatlab kelib podeshga bergani uchun rahmat kattakon. Sizlarni yaxshi ko'raman o'zbek xalqi. Faqat duolaring menga yetadi. Xudo xolasa duo qilib tursalaring albatta yorug'ingiz bilan qaytaman inshaalloh. Rahmat sizlarga kattakon.